Hazreti Anas ibn Malik radıyallahu anhudan rivayet qiladi. Biz dediler Uhud jangida bir balani ochligidan qorniga tosh bog'lab vafot qilganini ko'rdik. Ya'ni shahid bo'ldi. Yosh bola ekan, o'zi yosh yigit ekan, u jangga chiqqan ekan da bechora. Shu shahidligi maqomi dinim uchun kurashay deb chiqqan ekan Uhud jangiga. Yerda yotibdi, qorniga tosh bog'lab olgan. Vafot qildi. Onasi keldi haligini topib. Onasi haligini boshini silayapti, ustilariga turpoqlar sochiragan. Haligini ustlarini silayapti ona bechora. Shahidlik senga muborak bo'lsin, jannat muborak bo'lsin bolajonim deyapti. Payg'ambar alayhi salatu vasallam haligi gapni eshitdilar-da. "O ayol, sen qayerdan bilasan?" dedilar. "Qayerdan bilasan buni jannati bo'lganligini?" "Balkim," dedilar, qarang, e'tibor qiling. "Balkim bu bolang behuda gaplarni gapirgan bo'lsa-chi?" dedilar. Behuda lag'u gaplarni gapirib qo'ygan bo'lsa-chi, sen qayerdan bilasan buni jannati ekanligini? O'ylab gapirgan dedilar, tanbih berdilar. Shahidlik maqomida turgan insonni, hattoki bu shahid bo'ldi, bu haqiqiy jannati bo'ldi deyishlikdan payg'ambar alayhisalotu vasallam ana o'sha bolani lag'u gapirgan gapi to'sqinlik qilayotganligini bildirdilar. Ko'ryapsizmi? Qanday maqomda? Gunoh qilgandir, begunoh odamlarni o'ldirgandir, gunohi bordir, gunoh kabiralari bordir deb u haligi namozxonsizligini yoki bo'lmasam aroq ichgan boshqa gaplarni gapirmadilar. "O, qayerdan bilasan, o ona?" dedilar. "Bu behuda gaplarni gapirgan bo'lsa-chi? Qayerdan bila qolding buni jannatligini?" dedilar. Faraz qilyapmizmi? Bizni aytayotgan gapimiz agar lag'u bo'lsa, hattoki ana o'sha shahidlik maqomida turgan inson uchun to'sqinlik qilyapti. O'ylab gapir dedilar payg'ambar alayhisalom. Yana bir boshqa hadisda payg'ambar alayhisalotu vasallam Ka'bni ko'rmay qoldilar. Ya'ni Ka'b roziyallohu anhuni yo'qotib qo'ydilar, ya'ni yo'q, ko'rinmayapti. So'radilar: "Qani Ka'b? Ey Allohning rasuli, bemor bo'lib qoldi, kasal u." Payg'ambar alayhisalotu vasallam Ka'bni ziyoratiga bordilar. Borib ko'rsalar, bemor bo'lib yotibdilar. Hazrat payg'ambar alayhisalotu vasallam haligi Ka'bni ziyorat qilib: "Xursand bo'lgin ey Ka'b, ya'ni men mamnun bo'lgin. Xursand bo'lgan" deb bir og'iz yaxshi gap gapirdilar. Shunda haligi gapni eshitib turgan, ichkarida turgan onasi Ka'bga baho berib, ona ekan-da baribir, onaligiga tutib qolib aytdiki: "Ey Ka'b, senga jannat muborak bo'lsin" dedi. "Jannat muborak bo'lsin" dedi. Shunda payg'ambar alayhisalotu vasallam haligi gapni eshitdilarda: "Kim gapirdi shuni?" dedilar. Shu gapni kim gapirdi? Kim u Allohning nomidan gapirayotgan?" dedilar. "Allohning nomidan kim gapirdi hozir?" dedilar. Hazrati Ka'b aytdilarki: "Onam gapirdi" dedi. "Hoy ona, ey Ka'bni onasi, sen qayerdan bila qolding buni jannati ekanligini? Qayerdan bila qolding? Balkim buni, bu Ka'bni lag'u behuda gaplari bordir" deb yana qaytardilar. Ko'rdingizmi? Behuda gapni ta'siri shu darajada. Insonning hayotidagi shunday bir maqomida gunohi to'kilib turgan bemorlik vaqtida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam lafzlarni o'ylab gapiryaptilarki, xursand bo'lgan ey Ka'b, u yoqqa o'tmayaptilar. Ona mehribonlik qilib: "Ha, endi bu jannatida, jannat muborak bo'lsin." Shu gapini o'ylab gapirgan, Allohning nomidan gapiryapsan hozir deb tanbih berdilar. Hozir qancha unaqa ayollar, qanaqa erkaklar bor hozir Allohning nomidan? "Ha, endi Allohga kerak ekanda opti. Alloh taolaga nima foydasi bor bir murdani? Allohga kerak emas murda." Shuna deb qo'yadi-da, "Allohga kerak ekan endi opti." Allohga murda kerak emas. Alloh zor emas bizni tanamizga. Alloh yaratguvchi xolisi milliardlab yaratib qo'yadi unaqa insonni. Shu ham behuda demoqchimiz-da. Shunaqa haligi musibatni ustida go'yoki haliginga tasalli bermoqchi bo'ladi-da, "Ha, endi otangizni Allohga kerak ekanda opti-da." Allohga nima kerak bor uni? Lag'u shu gap ham. Allohning nomidan gapirishga hech kimda haqqi yo'q unaqa. O'ylab gapirishimiz kerak. Shu ham behuda hisoblanadi. Alloh xohlaganini oladi, Alloh muhtojligidan olmaydi. Alloh unga zor ekanligidan uni jonini olmaydi. Allohga nima kerak? Alloh taolo unaqa ruhni kerak bo'lsa milliardlab yaratib qo'yishligi mumkin. Bir vaqtni o'zida o'shanaqa insondan milliardlab keltirib qo'yishligi mumkin. Alloh hech qanaqa ruhga ham zor emas, insonning jasadiga ham zor emas. Balki inson unga zor. İnsan Allah'a muhtaç.
Peygamber aleyhissalatu vesselam hadislerde وَمَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَلِيَقُلُ خَيْرًا اَوْ لِيَسْمُتُ Kimni ki eğer Allah'a, ahiret günüge, Allah'a işan ediyor, eğer ahiretiye işanmasa bu insan bu işini kılalmaydı. Ahiretke işancı kamul mu? Ertedenken her bir lafzı için cevap verişliğini biledi mi? Undey bosa dediler Peygamber aleyhissalam. Undey bosa, Allah'a ve ahiretke işancı bosa, o adam eğer yakşı gapı bosa yaparsan, bu masanın sükür sağlasın dediler. Yakşı gapıyız yok mu? Kupal gıp etken de cim günü oturuyorum. Cim günü oturganız siz için fayda. Hiç bulmayken de günahkar bulmayız sizde. Hiç bulmayken de o şey ağzından çıkıyorken gapke cevaplar bulamayız. Cim oturganızda yutup kalas. Yakşı gapıyız yok mu? Çıkıyorken gapıyız buranın faydası ge, fayda kılıçlığı hizmet kımı yaptı mı? Yok ki bir insanın zarardan daf kılalma yaptı mı? Gapırmayın eğer. Faydası yok mu? Gapırmayın. Cim oturganız kaytenge siz için fayda.